Hozir eng katta yurtimizdagi tashvishlardan biri aynan o'spirinlarning ichida, o'smirlarning ichida, ya'ni tabletkaga o'tirib qolish. Kuni kecha bir masjidda o'g'irlik bo'pti. Masjidda kecha majlisda eshitdi shuni. Masjidda o'g'irlik bo'pti. Ushlagan ekan, surishtirib ko'rsa, hali yoshgina bola ekan. Ya'ni o'smir yigit. Nima uchun o'g'irlik qilding deb sababini so'rasa, tabletkaga o'tirib qolganman, ota-onam pul bermayapti, shuning uchun majburman masjidga kirib o'g'irlik qilishga deyapti. Tahoratxonada o'g'irlaydi. Mana hozir libosingizni osib qo'ygansizlar, ilib. Xuddi o'zingizni libosini olayotganga o'xshaydi-da, sizni libosingiz cho'ntagi shunday hamyoningizga qo'lni solatda pulni olib ketaveradi. Namozga kelgan, lekin maqsad o'g'irlik. Nimaga? Chunki tabletkaga o'tirib qolgan. Tabletkaga o'tirish shu darajada rivojlanib ketdiki, shuni hamma tashvish bilan aytadi, lekin nimaga dorixonalarda shuni sotishga ruxsat berib qo'ygan? Ha, kimgadir kerakda bu. Kimnidir tijorati bu. Kimnidir tirikchiligi bu. O'zgalarni farzandlarini juvarma qilish bilan tirikchilik qilayotgan manqurt insonlar bor hali jamiyatimizda. Alloh ularning jazosini dunyoda ham oxiratda ham beradi. O'zlari bepush bo'ladi. Yoki farzandi bo'lsa o'zi undan battarroq shunaqa narsaga o'tirib qolgan bo'ladi. Ota-onasini tirikligidayoq o'ldiradi. Chunki bu yomonlik qaytmasdan qo'ymaydi. Ammo siz bilan biz qora ko'zlar ehtiyot bo'lishimiz kerak. O'smirlarimiz qayoqqa qarab ketyapti? Nihoyatki hozirdan o'sha lirikami yoki nimadir degan tabletkalarga o'tirib qolib, endi qora dorini chakish yo'q, qora dori o'ta qimmat, bu arzonroq, o'shani o'rnini bosyapti. Degan ma'noda shunga o'tirib qolishyapti. Juda ham ko'p ming afsuslar bo'lsa-ki, maktab bolalarining ichida g'ij-g'ij bo'yotibdi. Shunga mutasaddi bo'lgan insonlar tashvish bilan aytyapti bizga, "O qorakilar, da'vat qilinglar, aytinglar. Yoshlarning ichida juda ham katta shunaqa illatlar paydo bo'lyapti. Allohning o'zi asrasin, ertaga bu katta musibat bo'ladi, katta falokat bo'ladi yoshlarning o'rtasida." Endi shunga da'vat qilayotganlar, ana shunaqa narsani o'rgatayotganlar, uni sotayotganlar, shu bilan tirikchilik qilayotganlarni Alloh taolo jazosini bersin. Inshaalloh o'zi jazo berganini o'zi shu bilan tirikchilik qilayotganligini o'zi jazo aslida. Lekin u katta fahmlar tushunmaydi-da buni. Yoshlikdan ilm ma'rifatga berilishik aynan ana shunday illatlardan saqlanish uchun eng katta yo'l. Agar Qur'onni yodlagan bo'lsa edi, shu odam o'sha tabletkaga o'tirib qolmasdi. 7-8 yoshligida dinini o'rganib ibodatli bo'lib halol va harom narsani bilgani deydi. Gunoh bilan savobni bilgani deydi. Allohning roziligi bilan Allohning g'azabini farqli olgani deydi. Ota-onaning roziligi bilan ularning g'azabini farqli olgani deydi. U tabletkaga o'tirib qolmasdi. Qo'yoringlar dinni keyinroq o'rganaveradi, nafaqaga chiqqandan keyin namozni o'qiyveradi. Ha, nafaqaga chiqquncha u lirika bilan o'lib bo'ladi. Din u nafaqaga chiqqandan keyin amalga oshiriladigan narsa emas u. Din homiladan boshlanadi. Dinni kechiktirib bo'lmaydi hech qachon. Dinni kechiktirgan odam dunyoda ham yutqizadi, oxiratda ham yutqizadi.